Assalomu alaykum, Yorqinbek o'z kanalining obunachilari hamda chorva ishqibozlari. Xo'sh, bugun o'z qo'ramizdan tomoshaga video tayyorladik. Echkilarimizni oyoq chigal yoziga olib chiqdik ko'chaga. Xo'sh, mana mazza qilib itlar yirtdilar. Yomg'ir yog'di, mana bu yantoqlar yumshadi. Mana shunga endi bir olib chiqdik. Chigal yozishga bular ham mana hammasi bir joyga to'da bo'lib ovqat yotibdi. Mana alpinlarimiz, o'zaninimiz, Nubbin, Zanin, Bitalla. Xo'sh, mana bu yerda o'sha mashhur Buxoro qoraquloq amir qulog'i, o'sha egiz tug'ar. Mana bu yerda mana sariq gisariskiy. Xo'sh, mana shu yerlarda ham mana shu echkimizni orqasiga sariq gisarskimiz bor. Oldingi videolarga ko'rsatib o'tganmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Yorqinbek o'z kanali bo'ldi. Like, comment ertan chiqib qolmasin.